Assalomu alaykum, qadrli tomoshabin, Kreativ sport kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar uchun qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni to'plashga harakat qildik. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Bugungi videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman, chunki bugun siz Eldor Shomurodov va jamoasi Jenoa haqidagi so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lasiz. Hamda video so'ngida Eldor Shomurodovning Italiya A seriyasidagi eng yaxshi harakatlarini to'plab taqdim etamiz. Demak, diqqatni oshiring, biz videoni boshladik. Jenoa futbolchisi Yuventus bilan kelishuvga yaqin. Jenoa xavbeki Nikola Ravella Yuventus safiga o'tishga yaqin deya yozmoqda goal.com. Manbaning xabar berishicha Turin klubi 19 yoshli yarim himoyachi bilan shartnoma masalasida kelishuvga erishgan. Juventus Ravella bilan shartnoma imzolab, futbolchini mavsum yakuniga qadar ijara asosida Jenoaga bermoqchi. Ijara shartnomasida kelishuvni yana 1 yilga uzaytirish bandi kiritiladi. Kelishuv tez orada rasman e'lon qilinishi kutilmoqda. Ma'lumot uchun Ravella joriy mavsum Genoa klubida A seriya doirasida 7 o'yinda maydonga tushgan. Jaloliddin Masharipov o'tayotgan klub bosh murabbiyi o'zgargan. Saudiya Arabistonining Al Nasr klubi bosh murabbiyi Rui Vitoria lavozimini tark etdi. Bu haqida klub matbuot xizmati xabar berdi. Manbaning ma'lum qilishicha klub portugaliyalik mutaxassis bilan shartnomani bekor qildi. Bunga sabab jamoaning ichki chempionatdagi qoniqarsiz natijalaridir. Jaloliddin Masharipov o'tishi kutilayotgan klub Al Nasr klubi ayni paytda Saudiya Arabistoni Pro Ligasida 10 ta turda, 2 ta g'alaba, 2 ta durang va 6 ta mag'lubiyat qayd etgan holda turnir jadvalida 15-chi o'rinda bormoqda. Hozircha Al Nasr klubini vaqtincha yoshlar jamoasi ustozi Alen Xarvat boshqarmoqda. Aziz Turgʻunboyevning transfer narxi ko'tarildi. Jahonga mashhur transfer market portali O'zbekiston Superligasida o'ynayotgan futbolchilar narxini yangiladi. Mazkur portalning top 10 ligidan Navbahorning 26 yoshli yarim himoyachisi Azizbek Turgʻunboyev ham o'rin oldi. Bu haqida klub matbuot xizmati xabar berdi. Turgʻunboyev yakunlangan mavsumda Superliga 2020-yilgi bahslarida 25 ta o'yinda maydonga tushib 2116 daqiqa harakat qilgan va 8 ta gol urgan holda bitta golga assistentlik qildi. O'zbekiston Kubogida esa futbolchi 2 ta uchrashuvda maydonga tushib bitta golga mualliflik qildi. Shuning uchun bo'lsa kerak, transfer market portali tomonidan Azizbek Turgʻunboyev transferiga 150 000 yevro qo'shilib, transfer market talqiniga ko'ra uning transfer narxi ayni paytda 700 000 yevroni tashkil etmoqda. Rustam Ashurmatov Kvanju bilan xayrlashdi. Janubiy Koreyaning Kvanju klubi himoyachisi Rustam Ashurmatov jamoasi bilan xayrlashdi. Ajoyib 2 yil uchun rahmat, omad tilayman Kvanju, deb yozadi futbolchi Twitterdagi sahifasida. Tribuna uz muxbiri O'zbekiston milli terma jamoasi a'zosi bilan bog'lanib, uning keyingi klubi haqida so'radi. Rustam faoliyatini Janubiy Koreyada davom ettirishini, yangi jamoasining nomini yaqin kunlar ichida ma'lum bo'lishini aytdi. Jenoa Latsioga qarshi o'yin uchun tayyorgarlikni boshladi. Eldor Shomurodov Italiyaga qaytdi va Jenoa safida Latsioga qarshi o'yin uchun mashg'ulotlarni boshlab yubordi. Eslatib o'tamiz, Italiya A seriyasining 15-chi turidan o'rin olgan Jenoa hamda Latsio uchrashuvi 3 yanvar kuni Toshkent vaqti bilan soat 19:00 da boshlanadi. Shomurodov va Ronaldo to'qnashuvida Eldor Ronaldo, наверное, бы точно не помешал, но вот он не просто притащил мяч в штрафную, он ещё и balayiki Gubert, le ballon dans la surface de réparation et la frappe au pivot, il a été opportuniste. Eldor Shomurodov turibsizda, qarang, boshidan to'pni Shomurodov tomon yetkazdi. Qarang, qanday chiroyli gol bo'lishi mumkin edi hozir. Ставимыз команду совершенно одного без какой-то ни было опеки, очень хорошо. Shomurodov zarba, yomon emas.